Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Kanalimizda Navoiyliklar bormi? Navoiy viloyatidan bugun sizlarga bo'sh ish o'rinlarini tayyorladik. Kommentariyalarda tinmasdan Navoiy viloyatidan ham bo'sh ish o'rinlarini chiqaring deb yozganlar uchun bu videoni tayyorlayapmiz. Bu videomizni ish izlayotgan Navoiyliklarga tarqatib yuboringlar. Qani boshladik. Navoiy bo'yicha yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Farmatsevtika korxonasiga malakali xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Talablar: o'z sohasini bilishi, rus tilida erkin muloqot qila olishi, ofis dasturlarini bilishi, kompyuterda ishlashni yaxshi bilishi, 20 yoshdan 40 yoshgacha oralig'ida bo'lishi shart. Murojaat uchun telefon 99 893 435 39 39. Manzil: Navoiy viloyati, Navoiy shahri. Zudlik bilan avtomay almashtiruvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 899 335 53 33. Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Manzil: Navoiy viloyati, Navoiy shahri. Navoiylik ustalarni ishga taklif qilamiz. Navoiylik qo'ligul ustalarga ish bor. Noldan boshlab uy qurish uchun malakali ustalarni ishga taklif qilamiz. Faqat ish biladigan, malakali bo'lishi shart. Faqat Navoiyliklar qo'ng'iroq qilsin. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 893 406 60 06. Manzil: Navoiy viloyati, Navoiy shahri. Yigitlarga ish bor. Avtomoykaga malakali yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 893 314 08 76. Manzil: Navoiy viloyati, Qanimex tumani. Akvasexiga professional ustalarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish unumdorligiga qarab bonus ham ajratiladi. Murojaat uchun telefon 99 897 228 0009. Manzil: Navoiy viloyati, Karmana tumani. Yigitlar uchun ish bor. Filtr suv qadoqlash sexiga mehnatkash yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 300 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 899 414 35 35. Manzil: Navoiy viloyati. Til biladigan qizlarga ish bor. Navoiy shahridagi mehmonxonaga malakali til biladigan administrator qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 897 797 7444. Manzil: Navoiy viloyati. Kafega oshpazlarni va idish tovoq yuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 3 million so'mgacha. İş vakti soat 8:00'dan 20:00'gacha. Murojaat uchun telefon 99 890 730 45 45. Manzil: Navoiy viloyati. Menejer qizlarga ish bor. Ofis menejeri lavozimiga 21 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan malakali qizlarni ishga taklif qilamiz.
rus tili, o'zbek tili va kompyuterni bilishi shart. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 2 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 897 297 77 79. Manzil Navoiy viloyati. Qizlar uchun ish bor. Avval dinlilik sohasida ishlab ko'rgan 28 yoshgacha bo'lgan qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish stajiga ega bo'lishi shart. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 893 462 32 62. Manzil Navoiy viloyati. Oziq-ovqat marketiga ishchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 891 337 0031. Manzil Navoiy viloyati. Yigitlar uchun ish bor. Sinostes MCJ qurilish mollari ishlab chiqarish sexiga yigitlarni ishga taklif qilamiz. Sexda penablok, travertin, burchatka, teplitsa ishlari mavjud. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 899 412 24 24. Manzil Navoiy viloyati. Akvasexiga ish tajribasiga ega masterlarni ishga taklif qilamiz. Oldin ishlagan, ish tajribasi bo'lishi shart. Oylik maoshi 2 million 500 ming so'mdan 3 million so'mgacha. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 890 233 12 22. Manzil Navoiy viloyati. Platinum Buildings qurilish firmasiga menejment sohasi bo'yicha mijozlar bilan xushmuomalali, Microsoft Office dasturlarida ishlay oladigan, marketing sohasida tajribaga ega bo'lgan yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 2 million so'mgacha. Ish vaqti soat 8:30 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 899 703 1050. Manzil Navoiy viloyati. Navoiy shahrida joylashgan o'quv markaziga administrator qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 800 ming so'mdan 1 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 893 318 61 16. Manzil Navoiy viloyati. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan Navoiy viloyati bo'yicha bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Bu bo'sh ish o'rinlarimizni ish izlayotgan navoiyliklarga tarqatib yuborasizlar degan umiddamiz. Va albatta, kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.